Assalomu alaykum, hurmatli vahodoshlar. Xabaringiz bor. Karantin muddati 10 maygacha uzaytirildi. Ushbu karantin vaqtida fuqarolar tomonidan onlayn tarzda yuborilayotgan murojaatlarga adliya bo'limi xodimlari, adliya boshqarmasi xodimlari tomonidan javob berib bormoqda. Shuning barobarida qonunchilikda yangiliklar haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Qonunchilikda yangiliklardan saxovat va ko'mak jamg'armasi uning joylardagi bo'linmalari tashkil qilindi. Hukumat farmoyishi bilan saxovat va ko'mak jamg'armasi hamda uning Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahar hamda tuman shahar bo'linmalari tashkil etildi. Mazkur farmoyish bilan saxovat va ko'mak jamg'armasi to'g'risida nizom tasdiqlanib, jamg'arma va uning xodimlari mahalla xayriya jamoat fondi hamda uning hududiy bo'linmalari huzurida ochilib, ular yuridik shaxs hisoblanmaydi. Jamg'arma mablag'lari homiylik va xayriya mablag'lari qonun hujjatlarida taqiqlanmagan boshqa manbalar hisobidan shakllantiriladi. Jamg'arma mablag'lari koronavirus pandemiyasi va karantin davrida ijtimoiy himoyaga muhtoj, ko'p farzandli oilalarga, nogironligi bo'lgan shaxslarga va yolg'iz qariyalarga, o'z daromadini yo'qotgan vaqtincha ishsiz bo'lgan jismoniy shaxslarga pul mablag'lari, kundalik iste'mol tovarlari, dori vositalari va boshqa mahsulotlar bilan ta'minlash uchun ishlatiladi. Jamg'arma uning bo'linmalari mablag'larining kelib tushishi va ularni foydalanishi bo'yicha ommaviy axborot vositalarida e'lon qilib boriladi. Shuningdek, fuqarolar tomonidan berilayotgan onlayn tarzda yo'llanayotgan savollarga javob berib o'tmoqchiman. Birinchi savol quyidagicha. Fuqarolik pasportimni amal qilish muddati tugadi. Uni hozir almashtirishim shartmi? Karantin tugagach almashtirsam bo'ladimi? Agar almashtirmasam jarimaga tortilamanmi deb yuborilgan savolga quyidagicha javob beramiz. Respublika maxsus komissiyasi tomonidan O'zbekistonga koronavirusning yangi turi kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan izchil va tizimli ishlar olib borilmoqda. Karantin davrida muddati tugaydigan barcha ruxsat berish xususiyatiga ega bo'lgan hujjatlar, litsenziya va ruxsatnomalar hamda shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarning fuqarolik pasporti, O'zbekistonda yashash ruxsatnomasi, avtotransport vositalari uchun talab qilinadigan hujjatlar, ya'ni sug'urta polisi, transportni boshqarish uchun ishonchnoma, transport vositasini qayta ro'yxatdan o'tkazganlik hamda texnik ko'rikdan o'tganligini tasdiqlovchi hujjatlarning amal qilish muddati 2020 yilning 1 iyuliga qadar uzaytirildi. Ularning o'tganligi munosabati bilan ma'muriy bayonnomalar tuzilmaydi. Ikkinchi savol. Kecha maxsus komissiya yirik obyektlardan qurilish, rekonstruksiya va ta'mirlash ishlari sanitariya qoidalariga rioya qilgan holda davom ettiriladi degan qarorga keldi. Menda savol bor. Nima uchun qolganlarning hammasi xuddi shu shartlarga muvofiq ishlay olmaydilar? Agar siz uydan chiqa olmasangiz, qonun qanday qilib katta inshootlar quriladi? Javob. Respublika maxsus komissiyasi maxsus shtabining 2020 yil 14 apreldagi qo'shma yig'ilishi qaroriga asosan iqtisodiyot tarmoqlarining muhim yo'nalishlari va yirik ishlab chiqarish tashkilotlarining faoliyatini davom ettirish, shuningdek yirik qurilish obyektlari qurilishini davom ettirish boshlashga Respublika maxsus komissiyasining hududiy shtablari rahbarlarining qaroriga muvofiq ruxsat berilishi belgilandi. Bunda ushbu tashkilotlarning faoliyati davrida sanitariya va gigiyena qoidalariga to'liq rioya qilishi, o'z faoliyatini faqatgina tegishli obyekt hududida tashkil etishi, shuningdek ularning ovqatlantirishni mazkur obyekt hududida tashkillashtirish uchun shaxsiy javobgarlik tegishli xo'jalik birlashmasi rahbari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimlari zimmasiga yuklandi. Bunday holda ruxsat berilgan faoliyatlarda ishlovchi xodimlarga sanitariya va gigiyena qoidalariga to'liq rioya qilingan holda xizmat transportlari bilan ta'minlanadi. Shuningdek, ularning nazorati uchun shaxsiy javobgarlik belgilanadi. Agar boshqalar ham o'z faoliyatlarini davom ettirsalar, aholining gavjumlanishi, ortishi va kasallanganlarning soni ham oshishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham karantin holatida ayrim faoliyat turlari o'z faoliyatlarini olib borishlariga ruxsat berildi. 3-chi savol. Men xususiy qo'shma korxonada ishlayman. Korxonamizning ichki tartib qoidalari bor. Aytingchi, O'zbekiston Respublikasining mehnat qonunchiligi talablari xususiy korxona ishchilariga nisbatan ham tatbiq etiladimi? Javob. Ha, albatta. O'zbekiston Respublikasining mehnat qonunchiligi respublikamiz hududidagi mulkchilikning barcha shaklidan qat'iy nazar korxona muassasalari tashkilotlarida shuningdek ayrim fuqarolar ixtiyorida mehnat shartnomasi bo'yicha ishlayotgan har bir xodimga nisbatan tatbiq etiladi. Ya'ni mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan har bir xodim O'zbekiston Respublikasining Mehnat kodeksi 4-moddasiga muvofiq xodimlar uchun mehnat huquqlarining kafolatlarining eng past darajasi qonunlar bilan belgilab qo'yiladi.
ya'ni hech qaysi ish beruvchi xodimning mehnatga oid huquq va kafolatlarni ta'minlashni qonunchilikda belgilangan me'yordan ko'ra pasaytirishga haqli emas. Qonunlardagiga nisbatan qo'shimcha mehnat huquqlari va kafolatlari boshqa normativ hujjatlar, shu jumladan shartnoma yo'sindagi hujjatlar, jamoa kelishuvlari, jamoa shartnomalari, boshqa lokal hujjatlarda xodim va ish beruvchi o'rtasida tuzilgan mehnat shartnomalari bilan belgilanishi mumkin. 4-savol. Nafaqa tayinlash tartibi yangi o'zgartirishlar kiritildimi? Javob. Prezidentning 2020 yil 3-apreldagi koronavirus pandemiyasi davrida aholi, iqtisodiyot tarmoqlari va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoniga ko'ra, joriy yilning mart-iyun oylarida to'lash muddati tugaydigan bolalari bo'lgan oilalarga nafaqa, bola parvarishi bo'yicha nafaqa va moddiy yordamlar to'lashni yangi muddatga davom ettirish to'g'risidagi ariza hamda boshqa hujjatlarni talab qilmagan holda 6 oy muddatga, biroq bola tegishlicha 2 yoshga va 14 yoshga to'lgandan ko'p bo'lmagan muddatda tanaffussiz davom ettiriladi. Ushbu ijtimoiy nafaqalar va moddiy yordam to'lashni uzaytirish bilan bog'liq xarajatlar inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi hisobidan qoplanishi belgilangan. Shuningdek, mazkur farmon bilan Vazirlar Mahkamasi tomonidan ijtimoiy nafaqalarni tayinlash va to'lashning amaldagi tartibiga oilalarning ijtimoiy nafaqa olishga muhtojligini baholash tartib-taomillarini soddalashtirishga, shu jumladan ijtimoiy nafaqa olish uchun ariza bilan birga taqdim etiladigan hujjatlarni kamaytirish, davlatning ijtimoiy yordam choralari hisoblanuvchi alohida transfertlarini oilaning jami daromadlaridan chiqarib tashlashga doir o'zgartirishlar kiritilishi ham nazarda tutilgan. Nodavlat tibbiy tashkilot rahbariman. Biz koronavirus infeksiyasini tekshirish bo'yicha pullik xizmat ko'rsatishimiz mumkinmi? Agar mumkin bo'lsa, kimga murojaat qilishimiz kerak? Respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra, nodavlat tibbiy tashkilotlariga barcha talablarga rioya qilgan holda hududiy sanitariya epidemiologik osoyishtaligi markazlari rahbarlari tomonidan imzolanadigan shartnoma asosida 2020 yil 1 sentyabrga qadar koronavirus infeksiyasini laborator tekshirish bo'yicha pullik tibbiy xizmat ko'rsatishlariga ruxsat beriladi. Shunga ko'ra, hududiy sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazlari murojaat qilishingiz mumkinligi tushuntiriladi. Ipoteka bo'yicha hozir notariuslarga murojaat qilsam bo'ladimi? Karantin vaqtida ularga hujjatlarni qanday berish lozim? Koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi kuchaytirilgan tartib joriy etilishi munosabati bilan 2020 yilning 25 martidan boshlab notariuslarga murojaat qilish faqat kechiktirib bo'lmaydigan zarurat yuzaga kelganda, ya'ni vasiyatnoma, ishonchnoma, garov, ipoteka bo'yicha elektron tarzda, ya'ni e-notarius.uz sayti orqali tegishli notarius hujjatlarini oldindan elektron shaklda taqdim etish va elektron navbatga yozilish orqali amalga oshiriladi. Savol. Men yolg'iz qarovchisiz nafaqadagi keksa ayolman. Yolg'iz parvarishga muhtoj shaxslarga ayrim gigiyena mahsulotlari beriladi deb eshitdim. Shu to'g'rimi? Va ular bepul beriladimi? Albatta, Respublika maxsus komissiyasi qaroriga ko'ra karantin tadbirlari davrida o'zgalar parvarishiga muhtoj yolg'iz keksalar va nogironlarga har oy bepul beriladigan oziq-ovqat mahsulotlari va gigiyena tovarlari bilan birgalikda mahalliy byudjetlarning mablag'lari hisobidan quyidagi vositalar berib boriladi. Ya'ni bir marta ishlatiladigan steril niqoblar, bir marta ishlatiladigan steril qo'lqoplar, antiseptik vositalar, bakteriyaga qarshi sovunlar shular jumlasidandir. Hurmatli vohadoshlar, huquqiy jihatdan savollaringiz mavjud bo'lsa, Adliya boshqarmasiga onlayn tarzda murojaat qilishlaringiz mumkin. Aziz vohadoshlar, karantin davrida o'zingiz va oila a'zolaringiz sog'lig'iga befarq bo'lmang, uyda qoling.